To'xta, voy. Hech tushunmadim. Voy, san jinni sehrgarmisan? To'xta, deyapman. Voy, iltimos qilyapman, aka, to'xtay qoling. So'ramoqchiman. Brend Rose do'konida скидка boshlanadimi, yo'qmi? Qachonligini ayting, iltimos. E, aka, toza jonimga tegdingiz, borib ветровка dan tortib, qo'lingizdagi ветровка hammasi sizga. Скидка endi boshlandi, yuring, man sizga qisqa qilib tushuntirib beraman. Voy, ketdi. Akam, orqadagi ветровка larni ko'ryapsizmi? E, siz ko'rib turganingizdan ham assortimentlari juda ham ko'p. Любой 99 ming. Ветровка ni yana torting. Ustimdagi futbolka, orqamdagilarni любой 99 ming so'mdan. E, bular ham 99 ming. E, akam, shim jo'ganlarni 99 ming so'mdan yana olib ketaversangiz bo'ladi. Bahoriga setkali, setkasiz popoqlarni любой ni 99 ming so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Akam, qulog'ingizga yaxshilab quyib oling. Bu скидка mizni 6 martdan 6 aprelgacha uchala filial do'konimizga amal qiladi. Yunusobod, Kuruq, Uchtepa Outlet, Andijon viloyatimizga. Hali bir oy bor ekan edi, bemalol kelmang. Bilasiz, qichu narsalar tez tugab qoladi. Brend Rose to'g'ri tanlov.